Hammasi do'stlar, 99 ta video olamiz. 99 ta video chiqmagani ancha o'tdi. Yana 99 turizmda mana odamlardan ham kirib olamiz. Albatta, odamlar yaxshi, hammayoq yaxshi. Bolam qutqarish kerak. Bolam qutqarmasa bo'lmaydi. Chunki bo'lmaydi. Mana shu yerdan cho'milib olsam, boraman. Sazini boraman. Do'stlarni olish kerak toshni. Ikkinchi darajaga chiqardim o'zi. O'tin joylar olishim. Va cho'milib qo'ya olsak. Uni как uni sani bo'ladi. Mana shu yerda sani bo'ladi. Mana ochib olsa, bu yerda hech narsa yo'q. Voy, bitta do'stim o'lib qolibdi-ku. O 99 rasmni ko'rsa bo'larmiki? Voy, ikkinchisi ham o'lib qolibdi. Bolani qutqarishga barobar bormidi? Ha, aytgancha muyni ko'rib chiqdim, mana shuncha bolani qutqarishga barobarmi deyapman. Ikkinchisi ham o'lib qoldi. Masalan, qanday qutqarman? To'pponcha ham hali to'pponcha bilan o'ldiraman deb o'lib ketsam kerak, to'pponcha bilan unaqa qilaman deb, qutqaraman deb. Hozir o'zim ham o'lib ketaman. Vallahi, orqaga qaraychi, orqaga chechyapti. Bittasi meni xatamni. Xatam ochaychi. Xatam ochaydi. Bittasi meni xatamni, xo'sh. Ikkinchisini esa qanday olaman do'stim? Do'stlar, haqiqiy boshqa turni. Qanday olaman? Ha. Ertan otishga narsa yo'q chiqardi. Asanchi sekin do'sti oyib. Pichongacha bo'lsa ham sekin olaman deb qo'yaman. O'qinda quryapti bo'ri. Voy, xanada ochish kerak edi. Xo'sh, gapirmayam qo'ying. Xo'sh. Yangi video yaxshi. Bu 99 rasmni ham qo'shsam bo'ladimi? Yo'q. Sani rochaychi qani nima chiqardim nima? Xalta. Bu yerda ham chiqish kerak bu yerda. Nima bu yerda narsa yo'q bo'ladi. Flash ochiladi. Fonalikni yoqib o'chirib, fonalikni o'chirib, fonalikni bolta bilan va bolta bilan qochib ketadi-ku. Chunki mendan qo'rqadi-ku. Ular nimaga? Muachasini qo'yaman. O'qitiladimi? Plus ikkalasini olaman. Va endi esa mollarni olib ketaman. Ko'mir deyapman. Oyoq ekan. Xullas, do'stlar, mashina ekanmiz. Ekanmiz va yaxshi. Mana sani ko'rsatadi joy boshiga. Bu san nima edi? Bittadan chiqyapti shekilli. Bittadan ochyapti. Bittadan ochib chiqib bo'ldi shekilli. Ana bittadan ketroqdan ochib chiqib bo'ldi dedim-ku. Bu sanni ochaman va voy, yomon bo'lsin. Bolani qutqaraman deb o'lib ketishdi. Sirini bildim shekilli. Rostdan o'lib ketaman. Bolani qutqaraman deb o'lib ketaman shekilli. Bolani qutqaraman deb o'lib ketaman shekilli do'stlar. Qo'ng'iroq qo'yib aldiyman ularni. Bolani men qutqarmoqchiman. Bolani qutqaraman deb o'lib ketmoqchiman maktabda, to'g'rimi? Bolani qutqar. Bola katta ehtimol bilan bolani qutqarishda joyini topish. Makka qilib uchishim. Nasha qilib yursak chiqib. Bolani qutqaraman deb o'lib ketaman to'shini. O'lishga olgi. O'lishga olgi. Hozir o'laman-da. Xavfli. Tamam. Videoni ko'rib chiqyapman. Shuncha ko'rib chiqqanimda o'lganimni bilib qoldimda. Mana mashinada tushib ketaman bilmasdan, videoni ko'rib chiqqanimda mashinada tushib ketaman bilmasdan, mashinada o'laman. Va hamma xayr, bugun video shundan iborat edi.